Obunachimizning open case'ini amalga oshiramiz. Victus Bobo ismlari Javlon hisoblanadi. Men bilan Ardash ekan, Kamina Javlon Bekshonazar bo'laman, Shton Yuzi Service Telegram kanal admini. Va unga aynan mana shu open case'ni taqdim etgani uchun rahmat aytamiz. Keling, hozir mana uni chakkaga qo'ydi, chunki nimalar tushganini ko'rmay qolishingiz mumkin, mana chakkaga qo'ydik. Rahmat aytamiz, 11500 evaziga XSU Jasterni open case qilibdi. Bu salkam 1.5 milliondan ortiqroq pul degani, hasilakan pul emas deydi do'stlar. Va sizlarga ham shuni maslahat berib o'taman. Kimda kim open case qilish niyati bo'lsa, kupon yig'gan bo'lsa, ili bo'lmasam shunga o'xshash bir omadli open case qilgan bo'lsa, HD kachistvada zapisni yoqqan holatda qilishni maslahat beraman. I agar ma'qul bo'lsa sizlarga bizning Telegram kanalimiz ssilkada bor, UC Service, Ishtixon UC Service o'tib admin registrator, ya'ni adminga, ya'ni menga yozilgan ssilkam o'tib taklifingizni aytasiz. Agar video haqiqatdan ajoyib chiqqan bo'lsa, qanaqadir open case haqida qiziqi yo'q qanday bo'lishini, lekin open case udashli chiqqan bo'lishi kerak. Hech bo'lmasa legendarni bo'lsa chiqqan bo'lishi kerak. Mana buna X kostyum bo'lsa X kostyum chiqqan bo'lishi kerak. Arujalar bo'lsa arujalar tushgan bo'lishi kerak. Xullas shunaqangi tema bo'yicha murojaat qilsanglar, YouTube kontentiga joylashtirib beramiz. Hech qanday to'lovlarsiz, shunchaki faqat HD kachisi bo'lishi shart. Chunki YouTube'da obunachilarimiz tomosha qiladi buni. Shuning uchun baribir tiniq formatda bo'lsa bu yaxshi. Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ishtixon PUBG kanali. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, hozir sizlarda 66 UC yoki bo'lmasam 10000 so'm pul yutib olish YouTube imkoniyati bor. Buning uchun siz shunchaki YouTube kanalimizga obuna bo'lib, videosiga like bosib, kommentariyaga o'zingizning ID'ngizni yoki bo'lmasam telefon raqamingizni qoldirasiz. Biz esa keyingi videomizda g'olibni aniqlash uchun random saytiga ssilkani joylashtiramiz va unga o'zining yutug'ini topshiramiz. Obunachilarimizning soni 10000 tiga yetganida esa YouTube kanali kommentariy so'rovi uchun 1000 UC beriladi. Bo'lar shuning uchun kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishni unutmang, chunki keyingi omadli kommentariy g'olibi siz bo'lishingiz mumkin. Ma'lumot uchun shuni eslatib o'tishim joiz, Ishtixon UC Service Telegram kanalimizga ssilka orqali o'tsa bo'ladi va u kanalda siz nafaqat O'zbekistondagi eng arzon, tezkor, ishonchli UC'larni, balki UC'li lobby va turnirlarda qatnashish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Omadingizni sinab ko'ring, o'tib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Barchangizga omad. Do'stlar, bu safar oldingi omadli kommentariy g'olibini sal boshqacharoq holda aniqlaymiz, chunki o'tgan videomizda ko'pchilik randomni to'liq videoga zapisga olmayapsiz, yaqinlaringizga tashlab beryapsiz degan noto'g'ri fikrlarga borib qoldi. Shuning uchun hozir to'g'ridan to'g'ri ekranlaringizda random saytini to'g'ri qanday qilayotganini ko'rsataman. Video reklamalarga ko'payib ketayotgani uchun sizlarga zerikarli bo'lmasligi uchun randomni qisqa-qisqa screenshotlar orqali ma'lum qilayotgandim. Aynan kimga tushsa, masalan, UC tushsa, g'olib chiqqanlar o'zlari biladi albatta tashlab berayotganimni. Ba'zilar anchadan beri yozayotgan bo'lsa, tushmagan bo'lsa, mana shu fikrga bo'lgan bo'lishi mumkin. Hozir esa The Channel Description degan akkaunt egasi g'olib bo'ldi, ammo ko'ryapsiz ID ham telefon raqami ham yo'q. U yerda bir dunyo yaxshi tilaklar bor ekan va rahmat aytamiz va keyingi videoda kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishini esdan chiqarmasligini so'rab qolamiz va biz xudo xolasa javob yozsa yutug'ini tashlab beramiz. Siz ham ID yoki telefon raqam qoldirishni unutmang, chunki keyingi omadli kommentariya g'olibi siz bo'lishingiz mumkin. Yana bir versiyada agar o'yiningiz zo'r bo'lsa, ya'ni ajoyib o'yinchi bo'lsangiz, kanalingiz, YouTube kanalingiz bo'lmasa, siz bizga taqdim qilishingiz mumkin. Biz sizni o'yiningizni obzor qilamiz va xohlasangiz, faqat o'yinning shartlari qanday bo'lishi kerak? Chit bo'lmasligi kerak. 15 dan ortiq kill bo'lishi kerak kamida. O'yiningizda chiroyliroq vaziyatlar ko'p bo'lishi kerak. Ya'ni 15 ta bot o'ldirib kelgan joyingiz bo'lmasligi kerak. Chiroyli va qiyin vaziyatlar yoki top 1 bo'lishi kerak. Top 1 bo'lmagan bo'lsa ham 15 ta kill bo'lib, top 2, top 5 ichida o'lib ketgan bo'lsangiz ham, mana shunday videolar HD kachisida bizga taqdim qilsangiz, sizlarning YouTube kanal kontentiga joylashtirib berishga va'da qilamiz. Hech qanaqangi pullar haqida gap ketmayapti. Bu shunchaki obunachilarimizga beriladigan imkoniyatlar. Ya'ni bu imkoniyatlardan foydalanish
ki sizning haqingiz bor, chunki bizni qo'llab-quvvatlayapsiz va o'zingizni ham mana shu YouTube kanali lavhalarida ko'rsatishga haqingiz bor. Bu takliflarga binoan to'g'riroq qilib aytsak, menga ma'qul bo'ldi va bu narsani sizlarga ham taklif qilyapman va hozircha mana bu salkam 4-chi takliflarni ko'ryapmiz. Ma'lumot uchun shuni eslatib o'tishim joiz. Ishtixon UC Service Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalga silka orqali o'tsa bo'ladi. Bu kanalda sizlarga beriladigan imkoniyatlar cheksiz. Ya'ni bu kanalda xabarlar boradi. Lobbilar o'tkaziladi UC'li. Turnirlar o'tkaziladi. Va hozirgidek mana bunday open case'larni taqdim etish uchun xabarlar ko'rib borishingiz mumkin. O'zingizni o'yinlaringizni taklif qilishingiz mumkin. Qanaqadir yana bir boshqa bir ideyalaringiz bo'lsa, ularni taqdim qilishingiz mumkin. Xullas, kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishni tavsiya qilaman, chunki baribir katta imkoniyatlar bor. To'g'ri, kanalimiz yosh, ammo boshqa katta-katta kanallarda o'chir tegmay, lobby o'tkazsa, lobbyga kirishga ulgurmay qolib yoki hech qanday adminlardan javob kelmasdan turgandan ko'ra, hali yosh bo'lgan Telegram kanalda o'zingizni omadlaringizni, imkoniyatlaringizni sinab borishni menimcha hech qanday yomon tarafi bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Shuning uchun hali yosh bo'lsa ham Telegram kanalimizda aktiv katta, buning uchun obunachilarimizga rahmat aytamiz. Va sizlarni ham YouTube kanaldan silka orqali Telegram kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishni maslahat beraman. Reklamalar kelayotgan bo'lsak, Telegram kanalga o'tib bemalol reklamalar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Reklama roligi yasaymiz. Xohlasangiz dizaynerlarimiz bor. Qanaqadir logo kerak bo'lsa, dizaynerlarimizdan iltimos qilsak, logolar ham yasab berishadi. Xullas, kanal rivoji uchun hissa qo'shayotgan adminlarimiz soni yaxshigina va ularga biz alohida rahmat aytamiz. Ma'lumot uchun yana bir narsa esdan chiqib qolyapti. Hozir open case'imizni tomosha qilish mobaynida xabarlar berib boryapman, chunki open case'da hali X tushmadi, ya'ni kostyum tushmadi. Shuning uchun o'rtada ma'lumotlar berib o'tyapman. To'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Kelinglar, yangi turnir registratsiyasi 10 yanvargacha ochiq. Turnirning birinchi o'rniga qo'yilgan sovrin 180 000, ikkinchi o'rniga qo'yilgan sovrin 120 000 va uchinchi o'rinda 80 000 so'm yutuqlar qo'yilgan. Turnirning jami fondi salkam 400 000 ni tashkil etadi va unga o'tib registratsiya bo'lish qoidalari juda ham oson. Shunchaki Telegram kanalga o'tasiz, e'lon X tushdi. Gap bo'lishi mumkin emas, qarang, 3700 UC bor hali va X kostyum tushyapti. Ajoyib, 8000 dan ortiqroq UC vaziga hozir X kostyumni tushirdi adashmasam. Davom etamiz, qarang. Registratsiyaga o'tish juda ham oson. E'longa kirganingizda yozilgan admin registrator. Aynan o'sha profilga o'tib, shaxsiy ma'lumotlaringizni yuborasiz. Masalan, YouTube kanalga obuna bo'lganingiz, Telegram kanalga obuna bo'lganingiz, jamoangiz logosi va uni ismi va jamoa a'zolarining barchasi Telegram va YouTube kanalimizga obuna bo'lgan haqida screenshotlarni adminga jo'natasiz va registratsiyadan o'tasiz. Osongina va 10 yanvar kuni registratsiya yopiladi va barcha adminlar guruhi, adminlarga guruh tuziladi, kanal kapitanlariga, jamoa kapitanlariga va o'sha guruhga sizlarni taklif qiladi. U guruhda boshqa hech kim bo'lmaydi, faqat kapitanlar guruhi hisoblanadi va turnir 14-dan 18 yanvargacha 5 bosqichda o'tkaziladi, do'stlar. Ajoyib va qiziqarli turnir bo'ladi. Yaqindagina IPT turnirimiz yakuniga yetdi va u YouTube kanal kontentiga joylashtirildi. Aynan mana shu turnirning nomi Ishtixon United Tournament hisoblanadi va u turnirga homiylik qilgan obunachilarimizning ismi mana tepaga yozib qo'yilgan, ko'ryapsiz. Mana shu obunachilarimiz o'zlarining homiyliklarini taklif qilishdi va nima evaziga? Ularning 14 yanvar kuni tavallud kunlari ekanligi munosabati bilan siz u bizni mana shunday turnir tashkiloti uchun o'z hissasi bilan turnirni tashkil etishimizga o'z hissasini qo'shishdi va homiylarimizga bu uchun alohida rahmat aytamiz. Siz ham homiylik qilishingiz mumkin. Nima evaziga? Masalan, homiylik qilsangiz, mana shunday bir xursandchilik evaziga bo'lishi mumkin. Ili
YouTube kanalingiz bo'lsa uni reklama qilishingiz mumkin. Telegram kanal bo'lsa uni reklama qilishingiz mumkin. Xullas, imkoniyatlarimiz anchagina foydalanish imkoniyati bor. OpenCase adashmasam yakuniga yetdi. 8700 UC ichida uje tushdi va undan tashqari hozir shunchaki adashmasam faraonni full qilganini aytgan edi. Hozir ko'ramiz. Faraoni bor. Oldin OpenCase bo'lgan level 4 adashmasam material yetmayapti. Hozir materialga kirdi. Material qarang, material ham anchagina turar ekan. Qarang, salkam 600 dan ortiq monetaga 80 ta beryapti. PUBG Mobile juda katta pullarni yutib yuboryapti deylik. Juda katta summa, qarang. X'ni kuchaytirmadi, ya'ni Jasterni kuchaytirmadi. Hozir Faraonni kuchaytirayotganligini ko'ryapmiz. Mana 6-chi uruvinga ko'tarildi. 6-chi uruvin Faraon. Bitta uruvin qolyapti mana shu vidga. No, bilasizmi? Bilmadim-ku, menga mana shu vid yoqadi. Undan ko'ra, chem yangisidan ko'ra bu baribir ajoyib ko'rinadi. Mana shunday open case'lar bo'lsa taqdim etishingizni so'rab qolaman va obunachilarimizdan open case'ini taqdim etganlarga alohida rahmat aytamiz va keyingida yanada omadli open case'lar amalga oshirishini so'rab qolamiz va o'ylaymanki video sizlarga yoqdi do'stlar, sizlarni keyingi videolarda kutib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, ostiga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling do'stlar.